Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan mafiya. Hech do'stlar, hech kimni kallasiga kelmagan bitta uy qurish mumkin. Kim topsa ushbu kommentariyaga yozsin do'stlar. Qani kim topa olarkan? O'sha kommentariyaga kim yozsa. Qachon mafiyani yuzini ko'rmoqchimisizlar? Uning uchun bizga 100 ta layk bosinglar va 100 tacha obuna to'plab beringlar. Keyin mafiyani ismini aytamiz. Unda Nur Gamer ham bor. O'shani ismini ham aytamiz. Lekin mafiya do'stlar, kommentariyaga yozinglar. Qanaqa video olmoqchi bo'lishim. O'ylamagan videolar. Faqat uni biz survivallar quramiz. Hayır do'stlar, bugun sizlar bilan mafiya bo'ldi. Bugun do'stlar, hayır, videoga shu videomga like va obuna bo'lib bosib qo'yinglar. Do'stlar, men sizlardan kutib olaman. Do'stlar, kutib olaman. Kommentariyada qanaqa so'zlar ekan, qanaqa yozasizlar ekan, qanaqa uy qurishimni kommentariyada bor. Hayır do'stlar.